Salom do'stlar. Bu gal sizlarga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fatima Rejametovaning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aktrisa Fatima Rejametova 1970-yil 27-iyul sanasida marhum san'atkorlar To'g'on Rejametov va Shirin Azizovalar oilasida tavallud topgan. Aktrisaning oilada Husan ismli bir egizagi bo'lib, aktyor Zuhriddin Rejametov esa uning akasi hisoblanadi. Fatima Rejametova 1991-yilda Toshkent teatr va rassomchilik oliygohini tamomlagan. Shu yildan boshlab yosh tomoshabinlar teatrida o'z faoliyatini boshlagan. Aktrisa kinoda 7 yoshdan ishtirok eta boshlagan. 1989-yilda suratga olingan Ko'zlarim yo'lingda nomli filmdagi roli uni aktrisa sifatida tanilishiga sabab bo'lgan. Fatima Rejametova hozirgacha 30 dan oshiq filmlarda suratga tushgan. Uning shaxsiy hayot haqida. Fatima Rejametovaning bir o'g'il va bir qiz farzandi bo'lib, uning qizi Farangiz Rejametova 2018-yilning iyul oyida avtohalokatga uchrab olamdan o'tgan. Fatima Rejametova aktrisalik faoliyati orqali 2001-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Bugungi kunda 49 yoshdagi bu aktrisa o'z faoliyatini yosh tomoshabinlar teatrida davom ettirib kelmoqda. Do'stlar, doimgidek rolikka like orqali baho berishni va fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang.